Onajon, to'g'ri aytgan ekansiz. Hayot bizni hamma narsaga chidashga o'rgatar ekan. Men ham o'rgandim. Ba'zan kuldim baxtlilarga xos. Ba'zan g'amdan o'rtandim, ona, odamlarning yomonligiga men chidashni o'rgandim, ona. Hamma maqtab ta'rif aylagan baxtni tushda ko'rgandim, ona. Hayotning shum o'yinlariga men chidashni o'rgandim, ona. Jon qadaldi bo'g'zimga kelib, sabr kosam to'lgandi, ona, barchasiga, bari bariga men chidashni o'rgandim, ona. Kimlargadir yaxshilik qilib yomon degan nom oldim, ona. Tuhmatlarning tosh yomg'iriga men chidashni o'rgandim, ona. Keldi deya mening navbatim, baxt uchun shay turgandim, ona. Qarang, bugun hamma narsaga men chidashni o'rgandim.